Do'stlik axborot kutubxona markazi taqdim etadi. Yurtimizning muhtaram posbonlari, barchangizni yaqinlashib kelayotgan 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan muborakbod etamiz. Vatanimiz sarhadlarini qo'riqlash, tinchligini saqlash har bir yigitning Vatan oldidagi muqaddas burchidir. Vatanimizning munosib o'g'lonlari, barchangizga eng ezgu tilaklarni tilab qolamiz. Siz borsiz, doimo ko'ngil bo'lar to'q. Siz uyning ko'rkisiz, hech kamimiz yo'q. Vatan deb yashaysiz va misoli cho'q. Sog' bo'ling xalqimning mard o'g'lonlari. O'zingiz bir olam qonuniy kitob. Qalbni yoritasiz bo'lib bir oftob. Sizga ishonamiz bu baxtli xitob. Sog' bo'ling yurtimning mard o'g'lonlari. Qayerda bo'lsangiz davlat o'zingiz. Toshni ham kesadi aytgan so'zingiz. Tog'larni titratar bosgan izingiz. Sog' bo'ling yurtimning mard o'g'lonlari.